Koylarga koylarda boqish uslubimiz boshqacha hozirroq. Odatdagidan boshqacha. Ha, sabzim. Aminman. Ha, o'zi. Aka, bu nima bu o'zi? Bu yemda tarkibida hammasidan bor. Kunjara ham bor, shulxa ham bor, arpa ham bor. Hammasi shu dreblikadan chiqadi. Dreblikadan chiqib 8-10 xil narsa solinadi. Endi buni tarkibida ham ko'rsatilgani ham bor, buni ichida ko'rsatilmaganlari ham bo'ladi. Bu xaltaning. Xaltaning. Bir xaltasiga necha kilogram ketyapti aka? Bir xaltasiga 45 kiloda. Qo'yga, mo'g'iga. Lekin любой yem bilan hozir mana shu yem surish oladi-da. Hammasi normal holatda aralashdi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Xudo xolasa biz Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani, ya'ni kichik Nayman mahallasidanmiz, ya'ni o'tkirakamiz xonadonlarda qo'chqorlarni boqish uslubi. Ya'ni qanaqangi yem bilan boqadi. Shu haqda biz o'tkirakamizdan ma'lumotlarni olamiz. O'tkiraka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, kayfiyatingiz yaxshimi? Bizda qo'ylarga qo'ylarni boqish uslubimiz boshqacha hozirroq. Odatdagidan boshqacha. Ha, sabzim. Aminman. Ha, o'zi. Aka, bu nima bu o'zi? Bu yemda tarkibida hammasidan bor. Kunjara ham bor, shulxa ham bor, arpa ham bor. Bug'doy ham? Bug'doy ham bor. 8-10 xil narsa bor. 8-10 xil, demak yog' bor. Yog' ham bor. Yog' ham bor. Vitamini bor, tuzi bor. Demak, bu har xil yem ekanda, ya'ni u endi masalan bir xil yem ovqat yesangiz sizga ham badaningizga oladi-da. Buni ichida 8 xil narsasi bor. Ko'p narsa solsa masalan qozonga ham qanday shirin bo'ladi. Xuddi shunday narsada. Demak, hozir universalga hamma narsa bor deyapti. Hamma narsa bor. Bular to'liq videolarni sizlarga taqdim etamiz. Mana bu yerda qo'chqorlarimiz boqilyapti. Umumiy nechta qo'chqorimiz bor? Umumiy 28 ta sovliqlar bor. 28 ta qo'chqor. Bundan tashqari ho'kizlar ham shu yemdan yeydi. Mana. Mana. Mazza qilib yeyishyapti. Universal yem ekan. Hozir bu haqda sizlarga to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Mana unday bo'lsa, hozir boshlaymiz. Mana qo'chqorlarimiz. Hozir o'tkir akamiz to'liq ma'lumotni berib o'tardi yem haqida. Demak, yem haqida to'liq ma'lumotni beradigan bo'lsam, O'tkirbek. Hamma kunjara ham, makkayi, sholxa, bug'doy, arpa hammasi shu dreblikadan chiqadi. Dreblikadan chiqib 8-10 xil narsa solinadi. Endi buni tarkibida ham ko'rsatilgani ham bor, buni ichida ko'rsatilmaganlari ham bor. Chunki yog'lar ham solamizda. Yog'larni endi bunga qo'shmadik, hamma har xil tushunishi mumkin. Paxta yog'lari, kunjara, masalan har xil gap bo'ladi-da, kunjarani endi negativchilar ham chiqadi baribir. Albatta. Shunga qarab endi hozir tarkibida necha xil narsa bor umumiy mana shu yemimizda? Yemimizda tarkibida kunjara bor. Mana bug'doy bor, chigit bor, makkayi bor, sholxa bor, vitamin bor, arpa, tuz, endi yog' kunjarani yozmaganman, chunki qimmatga tushib ketadi, o'ydi, bo'ydi deydi, lekin shularda hammasi tarkibida bor. Ma'lum miqdorda hamma narsa qo'shiladi. Hamma narsa, chunki boya ham aytib o'tdim-ku, bir xil ovqat yesangiz, o'zingizni ham badingizga oladi. Shuning uchun qozonda ko'proq bo'lsa, narsa solinsa shirin bo'ladi-da. Demak, mashaqqati ham o'ziga yarasha, hammasi hamma narsa shu narsadan chiqqandan keyin mana shunday holatga kelar ekan, mana do'stlar. Mana kunjaralar. Kunjaralarimiz. Mana solingan yemimizga to'r beraylik. Mana. Mana. Ana undan keyin apparatga solinadi. Mana o'zi bu yerda zagotovkalarimiz bor, yem. Mana shunaqa yem chiqadi. Tayyorlari. Tayyorlari mana shunaqa bo'ladi. Bu xaltalangan. Xaltalangan. Bir xaltasiga necha kilogram ketyapti aka? Bir xaltasiga 45 kiloda.
45 kilo. 40-45 kilo. Ha, şokoladiga. 40-45 kilo. Endi hozir mana shu yerda 50 kilogacha ta'minlayapti. Shu mahalla shu yerdan yem oladi. Keyin qolgani o'zimizda yemxonalar bor. Aptikalarga berilgan. Demak, hozir sizdan o'zi bilgan inson hammasiki bo'lib ketyapti. Shunday, bilgani shu yerdan oladi. Endi bu yerda hozir apparatlaringiz bu yerda. Apparatlar bu yerda, ha, hozir bu yerda uni chiqarish. Shuni ham ko'rsataylik. Demak, qanaqangi qanday holatda qorishmalarimiz tayyor bo'ladi? Qanday holatga keladi shaxta? Sizlar o'lchab-o'lchab tusanglarda. Endi hozir bir boshdan o'lchab-o'lchab bu mishalkamiz. Mishalkamizga hozir hammasini solatdagi mishalkada bir boshdan aralashadi. Bu mishalkamizga umumiy necha kilogram hammasini taroziga tortib, demak, qo'yib boraman. Sholqadan. Mana hammasini kilogramga tortib, ukalarimiz mana joylashtiryapti. Xudo xolisi 50 kilami bu? Bu 50 kilo bug'doyda yormasi. Bug'doy yormasi mana 50 kilo. Mana. Demak, bu makkayniki. O'sh, davay tashlanglar. Makka 50 kilo. Demak, bunimiz nima? Ya bu ham makka 50 kilo, endi bu yengilroq kelgani uchun tashlanglar. Apparatimiz hozir mana boshlab yorma tashlanyapti 50 kilogram. Vitamin tayyorlanadi. Endi shuni solamiz endi. Ha, buni yog'da 1 litr qolasiz. Demak, mishalka, demak, bu hozir qorishmani tayyorlayapti. Mana vitamini. Vitamin. Vitamin qancha solinadimi? Yo'q, vitamin 1 kilo solinadi. Ma'lum miqdorda. 100 kiloga 1 kilo. 100 kilogramga 1 kilogram solinadi. Hozir makka yuqori, demak, solinyapti. Mana mishalkamiz. Hammasini aralashtiradi. Hammasini bir xil aralashtiradi. Sholqa solinadi. Sholqa solinadi. Sholqani. Hamma sholqani qoldirdi. Sholqa, kipa, kildara. Demak, hammasi 50 kilogram. Shunday. Sholqa qancha? 50 kilogramdan solinadi. Ha? Nechi kilo? Yakira sutda sol. 20. Bir xolta sholqa. Bir xolta sholqamiz. Hozir qo'yga mo'g'da qiziqadigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa mana ko'raverasizlar. Endi sizlarga tavsiya, endi zo'ri xudo xohlasa sotadigan biznesmen akalarimiz, demak, sizlarga tavsiya akalar mana izlab yurganlar uchun buni o'zi ko'pchilik bilishadi. Aka, kuniga necha kilogram ishlab chiqaryapti hozir? Kuniga ishlab tursa 1 tonna, 2 tonna nima chiqaradi? Har kuniga 1 tonna, 2 tonna endi dam olib chiqaradi. Shunday. Demak, hozir kuniga 1 tonnadan chiqaryapsiz. Ha, iga 1 tonnadan chiqaryapti. Shu ta'minotchi akamiz hozirgi kunda 1 tonnadan har kuniga chiqarib beryapti ekan mana. Qarishmamiz tayyor bo'lyapti, xudo xohlasa. Mana aralashtirilyapti. Mana do'stlar. Endi kepak soladi, kep yemish soladi. Hozir nima solinadi endi? Endi yemish solinadi 5 kilo. Yemishni tarkibida nimalar bor? Yemishni tarkibida jantoq bor, bida bor. Bular 5 kilosi? Jantoq, bida. Jantoq, bida. Somon. Somon shu hammasi aralashgani. Hammasini qorishmasi mana. Qorishmasi. Mana aralashtirib solinyapti. Qo'y. O'ziga yarasha har xil ta'm bo'ladi-da. Yemda har xil vitamin, har xil vitamin tarkibida vitamin bor, xilma-xil yem bor. Shunday. Mana demak, sholqa soldik, yantoq, ya'ni bida qarishmasini soldik. Ana undan keyin vitamin solinyapti. Makka juxori solindi, yorma solindi. Hozir kinjara solamiz. Hozir kinjara solamiz. Hozir birinchi vitamin. Vitaminda 1 kilo. 1 kilo. Yanas. 1 kilogram vitamin buncha solinyapti mana. Mana ko'rib turibsiz. Mana qorishma. Bo'ldi. Endi aka, qorishmaga suv solinadimi? Yo'q, yog' solinadi. Yo'q. Paxta yog'i. Yo'q, suv ham solinadi, i paxta yog'i ham solinadi. Suv o'rniga paxta yog'i qo'shiladi, deyapti. Ma'lum miqdorda. Mana paxta yog'i.
paxta yog'i. Endi hozir bunga nechki qancha solasin taxminan? Bunga 4 litr suv solinadi. 4 litr suv. 1 litr yog' solinadi. 1 litr yog', 4 litr suv solinadi, deyapti mana. 1 kg qorishmoq qoldi. Mana yog'. Mana pishirilgan yem desak ham adashmaymiz, xudo xohlasa. Mana universal yem, sifatli vabshe gapi, xudo xohlasa. Mana aka. Aka buni yegandan keyin qo'yimiz ham, molimiz ham mazza qilib. Buni yesa suratda nasib bo'lsa. Mana. Endi hamma joyga bir xil. 1 kg mana vitamin solinyapti. Kinjara olib keldi. Kinjara. Kinjara u yerda. Tashqari o'tkazdilar-ku. Vitamin bundan tashqari hozir kinjara solamiz. Nasib bo'lsa. Demak, 4 litr suv solamiz. 4 litr suv solamiz. 4 litr suv. Mana apparaturamiz. Vitaminlarga boy. Demak, immunitetni o'ta oshib beradi, immunitetni o'cha ko'taradigan, appetitni ochadigan mahsulot. Bu yemni yesa ukol shart emasda? Ukol shart emas. O'zida vitamini ham, hammasi o'zida. Immunitet oshib ketaveradi. Bir yesa bo'ldi. Qaytib yana shu yemdan deydi. Ha, bo'ldi. Boshqasi atmin deydi. Boshqasi atmin deydi. Mana, xudo xolisa hozir bu apparatimizga solib, bemalol ko'rsatamiz. Demak, aka, hozir bu yemdan tovuqlarga, burgerlarga, xuddi shu narsa tovuqlardagi ham xuddi shuni o'zi. Lekin u sal maydaroq chiqadi. Shuni hisobiga bu yemni tovuq yeya olmaydi. Sal katta, lekin matrisasini almashtirsak, mana teshigini. Shunda tovuqniki ham bo'lib chiqadi. Hozir tovuqnikini sotayotganlar ham, endi tovuqnikini men chiqarganim yo'q. Nu lekin shundan chiqarib beradi. Xuddi shunday tarkibida. Tarkib. Tabiiy. Lekin unda, unda kunjara bo'lmaydi. Yog'i bo'ladi. 2 pak unda ko'proq bo'ladi. 2 pak ko'proq sonli. Tovuqnikiga. Tovuqnikiga. Bunda hammasi bir xil. Bunda hammasi bir xil. Mana bunda hammasi bir xil. I maydalanib chiqyapti hammasi mana. Hammasini birinchi drabilkadan chiqarib olamiz. Mana shumizga qancha ketadi deb taxminan? Buga 200 kg. 200 kg ketsa bir mana shuncha to'lmaydi-da. To'ldirmaymiz, ha. 200 ga to'lmaydi. 200 kg ketadi, deyapti. Xudo xolasa mana shu apparatimizga xos solinadi. Mana. Nasibimiz chiqarib ko'rsatib ularga o'tamiz. Mana do'stlar, tuz ham solinyapti, tuz. Demak, biz faqat mol boqsak, qo'y boqsak, oldiga kallak tuz qo'yamiz, qattiqidan. Mana xaltalangan tuzdan yemimizga aralashtirilyapti. Buni yegandan keyin qo'ylar yana yegisi keladi. Bo'ladi, bo'ladi, hozirroq o'y. Endi shu buni ham shu ma'lum miqdorda solasiz. Bundan hozir bu yerda 150 kilo tayyor bo'lyapti. 150 kiloga 3 kilo tuz solinadi. 150 kiloga 3 kilo. 150 kiloga 3 kilo. Ko'p ham kam ham solinmaydi. Shunday, o'zini miqdori bor. O'zini miqdori bor. Tuz yemimiz o'zi mana o'zi ancha aralashib ketdi. Xudo xolisa, hozir suvni ham beramiz. Suvni ham beramiz. Suvni ham hozir qo'shimcha qilamiz. Va idish ham bor. Mana apparatimiz. Qovochog'im bor, tuz solindi. Endi suvini solamiz. Mana suv solinyapti. Mana tuzimiz aralashyapti. Aralashib ketadi. Endi bu hozir bir joyga kam bir joyga ko'p qolmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Chunki bir xil hammasini hozir aralashtiradi. O'sha shu ikki dona olib tursin, yana ikkita solamiz. Nazoratda akamiz bizni nazorat qilyapti. Mana. Qovchoq solinyapti. Qovchoq ham solinyapti. Drabilkadan chiqqan bu. Bu ham drabilkadan chiqqan. Hozir 1 kilo shulfamizdan 4000 so'm.
40 kilo çorba durmuyor musun? Şunday. Buğdaylarımız 2600. Şunday. 2700. Makyelerimiz az bozuldu. 3000 deyip durdu. 3000 deyip durdu diyor. Lekin onu hem cahaya gekara basa oradan rak basa bulardı. Demek arpamız 3000'den aşı yaptı. Şunday. Hamma mahsulot qo'shilib yapti demak. Hammasi bor. Endi necha daqiqa bu aralashadi? Bu 20 daqiqada hammasi to'liq bir-biriga bilan aralashib ketadi. 20 daqiqa. 20 daqiqada. 20 daqiqada hammasi to'liq aralashib. 20 daqiqa kutamiz. Keyin o'zi bu apparatga ishga tushiramiz. Qani unday bo'lsa, xudo xolisa do'stlar. Mana o'sha apparatimizda hammasi aralashdi. Bo'yo tuz mana yerda ko'rinayotgan tuz ham mana yo'q ketdi. O'sha aralash Yağda solunuşdan maksat künceramızda yağ miqdori kamligi uchun yağ solamiz qo'shimcha. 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 Avvallari mana shu kiyib künceralarimizda yog'li bo'lardi. Ha, avvallari u boshqacha bo'laydi. Hozir endi oldingida künjara yo'q-da hozir. Izlab topa olmaysiz. Shuni hisobiga 1 litr yağ solamiz. Demak 1 litr yog' solinyapti. Albatta ko'p ham bo'lmaydi. Yo'q, ko'p ham bo'lmaydi. Ko'p ham solib ko'rdik. O'zimizni mollarda birinchi to'liq tajribani o'tkazdik. Ichini o'tkazyapti, ko'p solsak. Ichini o'tkazyapti. Ha, chunki kuchlilik qiladi. Mana. Lekin любой yem bilan hozir mana shu yem turish oladi-da. Любой yem bilan chunki hozir bu apparatga solganimizdan keyin 95% pishib chiqadi. Bu apparat. Ha, pişip çıkandan keyin o molga singişi yaxşı, faydası. Endi yemni qozonga pişirib berganda ham, xomlay bergan bilan farqi bor. Shunday, albatta pishganiga kelmaydi nima ekan. Pishganiga kelmaydi. Hozir bunda yemni chiqayotgan vaqtida ko'rasiz, qo'lingizdan ishlay olmaysiz. Yemni issiqligiga ham, issiqligiga. Mana chiqadi. Do'stlar, har xil mana ko'rdik, 300 kilo hozir yem tayyor bo'lyapti. Shunday. 300 kilo. 200 kilo. 200 kilo yem tayyor bo'lyapti. 200 kilogram yem tayyor bo'lyapti. Demak, xudo xolasa tuz solindi, vitamin solindi. Kinjara hamma narsa solinib kelyapti. Kipak solinmadi-yu? Ha, yo'q. Bug'doyni makkay. Bug'doyni maydalangan solinadi. Chunki kipak solsa ham bo'ladi, lekin kipakda u natijani bermaydimi degan maqsadda bug'doyni maydalab solamiz. Kepak bilan o'zi bug'doyda narxi o'zi, ha? Ha, kepak. Shunday. Shuning uchun shuni puliga bug'doy solgan yaxshi. Kepak ham hozir 2600 so'm, bug'doy ham 2600. Undan ko'ra bug'doy solganda yaxshiroq. Endi mening fikrim. Albatta, demak mana obshi hisoblaganda 150 kg yemimiz mana xudo xolisa tayyor bo'lyapti. O'zi qarishma tayyor bo'ldi? Bo'ldi. Qarishma tayyor bo'ldi. Qancha ko'p aylansa, demak, shuncha demak, qarishmamiz tayyor bo'ldi. Shunday. Aralashib ketamiz. Endi hozir apparatimizga solamiz. Apparat qo'shildimi endi qo'shildi? Yo'q, hali qo'shilgan. Nech fazaga ishlaydi? 3 faza. 3 fazaga. 3 fazaga ishlaydigan apparatimiz. Qani unday bo'lsa boshlaymiz, a? Mas. Mana qarishmamizni boshladik, xudo xolisa, mana. Hozir matrisamiz qizib olgandan keyin ertan shipillab tushib boshlaydi. Qizib bo'lgandan keyin, a? Ma, bu qizib bo'lgandan keyin asla ko'payib boshlaydi. Qarang, uni ko'payib boshladi. Mana. Katta motorda. Issiqligi qanday aka buni? Hozir issiqligi birpas bo'lib ketib, qizib olsin-da bu. Qizib olsin, keyin qo'lingizdan ishlolmaysiz. Qizdirgan sari ko'proq chiqar ekan, ha? Qizdirgan sari ko'payib boraveradi. Buni yegandan keyin xudo xolisa qo'ylarimiz, mollarimiz sultan qur bo'ladi, o'ldi, ha, o'zi qistayapti mana.
kuşlanmayız. Bora bora. Bora bora kızayım bora. Kısım gitti yandan sonra bana kuşlanmayız zaten. Doldurum. Hazır bir 10 minutdan keyin sarsin qizib ketadi. Mana dostlar. Mana holati. Demak, hozir bu pirslanib, demak issiqligiga pishib chiqaveradi. Issiqligiga pishib 95% pishib chiqadi-da bunda. 95%. Moldan umuman atqot chiqmaydi. Moldan qo'ydan atqot yo'q-da bunda. Yo'q, atqot yo'q. Mana o'zi ma'lum, hammasi qarishmadi. Mana bundan yegandan keyin любой молодец. О, куп тидряпты. Мана. Хамасы нормал холодта аралашты. Шундай. Мана килеп түшүп келяпты. Ишкерде кысылыш натыйжасында пристанып кызып кетеди. Xudo xohlasa mana yemni сразу upakovka qilib yuboraveramiz nasib bo'lsa. Kim qancha olishdan qat'iy nazar, umuman farqi yo'q. Tonna desa ham, tonna desa ham yetkazib beramiz. Yetkazib beramiz mana. Apparatimiz mana qorishma. Bu shu aylanib turaveradi, tugab. Aylanib turaveradi, aralashadi, rosa. Aralashib turaveradi. Ha, oxirida keyin uje to'kib, mana bu yerdan to'kib olamiz. Mana bu yerdan to'kib olinib, demak sog'lanadi. Ishlayveradi. O'zi bir pasilda mana yarimlagan bo'lib qo'ydi o'zi. Qizib boshladi. Qancha qizigandan keyin shuncha tezroq chiqarib boshlaydi. Yo'qida ham ja unaqa bilingani yo'q umuman. Yo'q, bilinmaydi. Mana chunki molni anjig'i bo'ladi-ku. Aha, nima qilib aytganda. O'sha uchun hammasini o'zining holatidan normasida solmasa, bir xil mollar unday yemashi mumkin. Shuning uchun hammasini o'zini miqdorida solamiz-da. Xohlamasligi mumkin deysiz. Ha, shunday. Mana qadrli yurtdoshlar. Demak, akamizga bemalol murojaat qilamiz. Yem sotadigan akalarimiz, chorvoga qiziqib mol boqadigan akalarimiz. Demak, murojaat qilaveramiz. Aka, endi narxni olsa kilogrammiga qancha bo'lyapti? Buni hozirgi menga kelib tushayotgani pastda 3900 dan tushyapti. Aha. Endi 4200 dan bo'lsa optim beraveramiz. 4200 so'mdan optimga beramiz. Optimga beramiz. Demak, tunni oladiganlarga. Shunday. Chorvador firmasi bor akalarimiz, demak, murojaat qilamiz. Sit yo'nalishiga ham yem bersak, o'ta ajoyib bo'ladi, xudo xolisi. Chunki pishgan yemga kalsiyisi ko'p, sutda zo'r beradi. Endi qanday holatda beriladi? Shunda beriladimi yoki yuvitiladimi? Endi buni evitib beradigan bo'lsa, yarim lagani bir lagan bo'ladi. Aha, demak, chunki ishadi bu. Ishib ketadi. Ishganini hisobiga, ha, sal olmoqroq suvga evitib beradigan bo'lsa, yarim satili bir satil bo'ladi. 4200 so'mdan 4200 so'mdan qilamiz. Beramiz. Tonnasiga 4 million 200 ming so'm bo'ladi. Aka, dastavka qanday bo'ladi? Dastavkasini qilib beramiz. Berasiz. 4200 so'mda ichida dastavka shunday, bormi? Shunday. Shu o'zimiz Pazdorg'on bo'ldi. Pazdorg'onga. Pazdorg'on bo'ylab 4200 so'mga mana shu dastavkalari bor dedi. Mana bu yerga kelib 3 minutmi, 2 minut bo'ldi. O, bu yog'i qizib ketdi aka bu. Bu qancha ko'p chiqarib yursa, shuncha qizib ketaveradi. Qizib ketaveradi. Mana qarang, bu yerdan tushib ketishiga qarangdagi, bu yerdan chiqishiga qarang. Chunki prislanib boya kamroq edi. Boya kamroq edi. Endi tezlashyapti. Tezlashadi. Bu qancha qizigandan keyin shuncha tezlashib ishlab bo'lmaydi. Demak, narxni og'ziga keladigan bo'lsa 4200 so'm Pazdorg'on bo'ylab barcha joylarga dastavka bor. Shunday. Demak, yetkazib berish xizmati vitaminligi o'ta zo'r. Xudo xolisa, mollar, qo'ylar umuman kasal bo'lmaydi. Barcha vitamin mana shunda. Immunitet barcha zo'r bo'ladi. Shunday. Mana do'stlar. Yem qarishmamiz tayyor bo'ldi. Tuz ham bor, yog' ham bor, barcha yem, yemish, xashak hammasiki bor. Xudo xolisa, demak, zakazni olgandan keyin shu yetkazib beramiz. Tonna desa, tonna qancha desa farqi yo'q. Bir kunda yetkazib beraveramiz. Bir kunda yetkazib beramiz. Mana do'stlar. Do'stlar, telefon raqamlari
Demek tarkibi de hazır yazılgenler bunlardan taşkarı kan var. Az ayıtı bittik. Yani kan telefon kıp, malum otolaslar. 90 Türklik kodu bulan 273-22-85 rakamıge bağlanamız. Utkırakamızge. Kadırlı yurttaşlar. Demek demek ki malum otkırak gülü digen bursa. Akamız uzlarge. Bir malum burası kurulaslı. Unda bo'lsa hammaga omad, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, chorvador akalarimizga, moliga, quyga qiziqadigan akalarimizga yuborib qo'yamiz. Hammaga omad. Aka, ishingizga omad, charchamang. Rahmat, savobingizga. Rahmat.